Assalomu alaykum barcha barchalarga. Sizlar bilan Asadbek Abdumavlonov va albatta sizlarni Asadbek Abdumavlonov kanalida ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Videoni nomidan va albatta previewsidan ko'rganingizdek, bugungi videoyimizda Milbet o'yinini olma o'yini bo'ladi. Nimaga Milbet o'yini? Tfu, yana adashdim. Videoni boshlanishini adashdim. Obo, Kitty. Masha kirib kelardi, inson ham kirib kel. Voy, mana biz Kittyimiz qiz bola qimmat mushiklardan. Qo'rlashni qara. Bu ham meni yaxshi ko'radi, uje kompot bo'lib qoldi menga. Mushuklar bilan kelishib ketaman. Bo'ldi, endi chiqib keta qo'y, video olayman. Bugungi videoyimizda Milbet bookmakerini olma o'yini bo'ladi. Bu olma o'yinini ko'pchilik o'ynamagandir, lekin Milbet o'yinidagi top o'yinlardan desa ham bo'ladi, chunki bundan yaxshigina daromad qilsa bo'ladi, yaxshigina pul ishlasa bo'ladi. Vaqtiga 10 minut, 15 minut vaqtingizni ketkazasizlar. Albatta, men sizlarga bugun o'rgatadigan strategiya orqali video nomida ko'rgan bo'lsangiz, 1 dollardan 350 dollargacha qilsangiz bo'ladi. Ya'ni 10 ming so'm pul tikasizlar, 10 ming so'm pulingizni 3.5 million qilsanglar bo'ladi. Faqat men sizlarga hozir buni strategiyasini tushuntirib ketaman. To'g'ri, boshda sal qiyinroq bo'ladi. Shuning uchun videoni oxirigacha ko'ringlar va albatta shu videoga like bosib qo'yishni unutmanglar va albatta kanalimizga podpisatsiya qilishni ham unutmanglar. Hammangizga rahmat aytadigan bo'lmasa videoyimizni boshlaymiz. Kelinglar, bo'lmasa men sizlarga hozir video ko'rsataman. Ya'ni men shu videoni olishimdan oldin 1 soat oldin men Milbet o'yinini o'sha o'zim strategiya o'yinimi, har kunlik o'ynaydigan strategiyam, ya'ni Milbetda ham men o'yinlar o'ynab turaman, mana shunaqa Milbetda bookmakerning o'yinlarini o'ynab turaman. Va albatta video olishimdan oldin o'sha strategiyam ishlayaptimi, ishlamayaptimi, o'shani ham o'ynashga qaror qildim. Ya'ni o'zim o'rganib chiqqanimdan keyin sizlarga tavsiya etishni ravo ko'raman, chunki oddiy misol qanaqadir lahatron yoki yomon narsalar bo'lib qolishi mumkin. Bo'lmasa boyagi mavzuga o'tamiz. Milbet o'yinidagi olma strategiyasini men o'ynadim, ya'ni 1 soat oldin videoga olishimdan oldin. Albatta, strategiyaga o'xshadi. Sizlarga hozir video tarzida ham ko'rsatib beraman. O'zingizlar bemalol ko'rishingiz mumkin strategiyani. Bu strategiya juda ham qiziq strategiya, o'zingizlar ko'rishingiz mumkin. Qancha aniqligiga chiqqanimizni hozir maslaga mana ko'rsataman bo'lmasa. Milbet bookmakerini Apple of Fortune degan o'yini bor. Ya'ni bu inglizchalab, o'zbekchasiga o'zbekda olma deydi, bu boshqa joyini yozmaydi. Medium 10 ta 11 ta etajli narsa bo'ladi. Ya'ni bir ikkita joyda, oddiy misol, chishlangan olma bo'lsa yutqizinglar. Chishlanmagan olmalarni topib tepaga chiqishinglar kerak bo'ladi. Oramizda bu o'yin o'ynaganlar bo'lishi ham mumkin. Agar o'ynamaganlar bo'lmaydigan bo'lsa, o'ynab ko'rishlarini ham tavsiya etaman. Eng arzon stavka qilishinglar bu 1600 so'm va bu yoqqa ketaveradi. 1600 so'm, 3200 so'm, xolasilar 3000 qilsanglar bo'ladi stavkasini. Hozir bu prosta screenshot, kecha screenshot olib qo'yganman. Balansim tepada, balansim ham o'zingizlar ko'rib turibsizlar. Qaranglar. 10 ta 11 ta etajdan iborat, ya'ni mana 1-chi, 2-chi, 3-chi etaj uylarga chiqqancha 11-chi etaj bo'ladi yashaydigan domilarda. Mani strategiyam 1-chi qatorda 1 bosasizlar, 2-chi qatorda 2 tali bosasizlar, 3-chi qatorda 3 tali, 3 ta ketma-ket bosasizlar. Mana o'zingizlar mana screenshotda ham o'zingizlar ko'rib turishingiz mumkin. Mana oddiy misol, mana 1-chi qatorda 1, 2-chi qatorda 2 ta, 3-chi qatorda mana 3 ta. Ko'rib turibsizlar, men 4-chi qatorda 4 ta qilmoqchi bo'lganman, lekin 4 ta qilmadim. 4 ta qilish o'rniga, chunki 2-3 marta qilib ko'rdim, hozirlarga videoni ham qo'yib beramiz. 349 koeffitsiyentga chiqa olmadim. Lekin hozir ko'zingizlarni oldinglarda birgalikda chiqamiz va albatta 3200 so'm pulimi, 3200 so'mmi, 6400mi, 3200, 3200 yoki 6400lik stavka o'ynadim. Eng arzoni 1600 so'm. Oddiy misol 3200 so'm pulimi, men 69, ya'ni 70 koeffitsient bilan, ya'ni men 3200 so'm pulimi 70 koeffitsient bilan, ya'ni 69 u 93 deyiladi. Mana 69 u 93 o'zingizlar ko'rib turibsizlar. Eng tepasi 349 koeffitsient, ya'ni bu koeffitsient degani 349 barobar, ya'ni misol 100 dollar pulingizlar bo'ladimi, 1000 so'm pulingizlarni 349 mingga ko'paytirsanglar 349 ming so'm bo'ladi. Eng tepasiga chiqqanim hozircha 70 koeffitsientga chiqdim. Mana o'zingizlar ko'rib turibsizlar videoda. Tak, 4-tinchisini bosmadim. Har doim cho'ta yutqizib qo'ydim, lekin xudo xolasi hozir videoni oxirigacha ko'rsanglar 350 koeffitsientga ham olib chiqamiz. Strategiya mana shunaqa. Xolasilar chap tomondan, men aytgandek 1 1 2 2 3 3 4 4 qilib ketsanglar bo'ladi. O'z 4-tinchisi bilan shu tugaydi. 4-tinchi qatorni 4 tali qilsanglar o'z tugaydi, 5-chi qatorgacha bormaydi. Xolasilar 5-chi qatorga o'zingizlardan xohlaganingizdan qo'shib yuborsanglar bo'ladi. Chap tomondan boshlaganman, mana o'zingizlar videoda ko'rib turibsizlar. O'ng tomondan ham boshlasa bo'ladi. Mana bu yerda screenshot bor. Summasiga e'tibor beringlar, mana summasiga, mana rasmlarga screenshotga e'tibor beringlar, hech qanaqa bu Photoshop emas. Mana xolasing o'yini pulingni qaytarib xolasing, mana 5 ta strelkadan bittasini bos va 349 koeffitsientga ega bo'ldimoqchi bu yerda. Men yo'q dedim, pulimni qaytarib oldim. 223 ming pul, mana ko'rib turibsizlar. Endi bo'lmasa Milbet bookmakerini prilojeniyasiga, ya'ni programmasiga kiramiz va albatta ko'zingizlarni oldinglarda men 350 koeffitsientga chiqarishga harakat qilaman. Qaraylar, bo'lmasa Milbetga kirdik mana. Aytgancha Milbet bookmakerini bilmaydiganlar yoki men ham shu o'yinni o'ynamoqchiman deganlar uchun shu videoning tagida ssilka bor, o'sha ssilka orqali ro'yxatdan o'tinglar va albatta Asad Abdu promo kodi bilan
150 dollargacha bonusga ega bo'lishingiz mumkin. Albatta kirdik 1412 000 pulimizda bor va albatta mana shu joydan games joyiga kiramiz. Game joyiga kirganlardan keyin u mana bo'lchi menchini o'yinni ham yaxshi ko'raman. O'sha bo'lchi menchini tepasida olma turibdi. Mana olma rasmi. Mana shunga kirasizlar. Mana qarang, eng arzon stavka summa mana minimalni 1600 so'm. Ketaveradi bu yoqqa. 2x bo'lsa 3200, 6400 mana ketaveradi mana ko'ryapsizlar. 3 milliongacha ham chiqdi. Qarayli 1600 so'm bilan boshlaysizlar. Sizlarga tavsiya etaman. Balansilarni bir 100 ming, 150 ming bilan o'ynashinglarni bu o'yinni. Chunki oddiy misol bir 10 marta, 15 marta tepagacha chiqib bu strategiyani o'ynashinglar uchun bir kamida 16 ming, 20 ming pulingiz ketadi. Chunki tepaga chiqquncha bir o'xshamashi mumkin. O'shaning uchun tepaga chiqqaningizcha 20 ming, 30 ming bilan o'ynamanglar. 20 ming, 30 ming bilan o'ynamanglar. Buni tavsiya etmayman. 20 ming, 30 ming bilan o'ynaydigan bo'lsangiz, endi bitta pog'ona, ya'ni bitta endi strategiyani yutaman, strategiyani oldiman. Ya'ni mana Melbourne bookmakerni aldab, sekin soqqasini olaman degan paytingiz pulingiz yetmay qolishi mumkin. O'shaning uchun 100 ming, 150 ming bilan boshlashingizni tavsiya etaman. Bo'ldi, ko'p gapirmaymiz. Bo'ldi, strategiyani boshlaymiz. Qarayman. Men chapdan boshlayman. Mana qarang. Bir ketdi, ko'ryapsizlar. Birinchi qatori bo'ldi. Endi ikkinchi qatorga o'tamiz. Ikkinchi qatorda ikkita bosamiz. Ikkinchi qatorda ikkinchisi uje yeb qo'ydi. Olma ko'rib turibsizlar, yutqizdik. Yana 1600 so'm. Bir bosamiz. Ikkinchi qator, ikkinchi qator, uchinchi qator. U zo'r ketyapti. Uchinchi qator u uchinchi bilan. Keyin 4-chi qatorga o'tardik. Uje ko'ryapsizlar, 6 koeffitsiyentga chiqdik. 6 koeffitsiyentga. Endi u sizlarga bog'liq. Agar oddiy misol ko'proq summa bilan o'ynasanglar, faqat 10 ming bilan o'ynaydigan bo'lsanglar, video nomida ko'rganingizdek, 10 ming so'm degani 10 ming degani bu 1 dollar degani. 10 ming bilan o'ynasanglar, 10 ming pulinglarni 3.5 millionga chiqarishinglar mumkin. Men bu yerda hozir 1600 so'm bilan o'ynayman. Eng kam bilan o'ynaysizlar, azartga berilib ketmanglar, o'shani ham aytib qo'ying. Glavniysi azartga berilib ketmanglar, 1600 so'm, 3200 so'm, har biri 10 mingni oshirmanglar. 10 mingni oshirsanglar, uje sekin minusga kirib yutqizib qo'yishinglar mumkin. Eng arzoni bu strategiyani aldab ko'proq pul yutib olishinglar mumkin. Oddiy misol, mana 1600 so'm bilan 1600 so'mmi? Hozir ko'rsataman. 1600 so'm orqali sizlar qancha pul ishlashinglar mumkin. 1600 so'mni ko'paytiramiz. 349 koeffitsient, 558 ming ishlasanglar bo'ladi 1600 so'm orqali. Agarda sizlar 10 ming bilan boshlasanglar, ko'paytirsanglar 349 ga 3 490 ming ishlaysizlar. Lekin 10 mingni oshirib yubormanglar. 1600 bilan o'ynaganingiz ham yaxshi. 1600 orqali 500 mingga chiqazib olsanglar yomon emas. Aldash yo'li, tushunyapsizmi? Ko'p pulingiz ketmaydi. Mana 1600 ketdi, yana strategiyaga ketdi. Ketdi 2 ikkinchi qator bo'lmayaptimi? Demak, o'yindan boshlaydi. O'yinni ham chapdan qilib ko'ringlar. Ketdi mana. Birinchi qator ketdi, ikkinchi qator, ikkinchisi ham ketdi, uchinchi qatorga o'tdi. Uchinchi qatori o'x, ko'rdinglar. Uchi 6 koeffitsient bilan pulimizni qaytarib oladigan bo'lsak, 10 ming pulimizda bor pastda, qarayda. Endi 4-chi qatorga o'tamiz. O, 4-chi qatorim zo'r ketdi. Uje 11 koeffitsientga chiqdik. Biling, 27 koeffitsientda uje yeb qoldik. Ko'ryapsizmi, strategiya bu bor narsa. Yutsanglar bo'ladi, soqqa qilsanglar bo'ladi. Ya'ni o'ng tomondan boshlaymiz. 1-chi qator ketdi. 2-chi qatori ikkitasi ham ketdi. 3-chi qatori 3-tasi biling, 3-tasi ham ketmay qoldi. Achimanglar, o'shaning uchun men sizlarga aytdim, 20 ming, 30 ming bilan boshlamanglar. Men bu yerda summa ko'proq manda, 1 milliondan ko'proq, o'shaning uchun bemalol qo'rqmayman, achimayman. 1600 so'm pulim ketyapti. Agar endi boshlaydiganlar bo'lsa oramizda 100 ming, 150 ming bilan boshlasanglar, plusga chiqasizlar. 10 minut, 15 minutda bir 1600 so'm bilan davom etadigan bo'lsanglar, menga o'xshab hozir 1600 so'm bilan davom etadigan bo'lsanglar, bir 500-600 ming ishlab olasizlar 10 minut, 15 minut ichida. Ketdi, qaranglar. O'ng tomonda yana 1, 2, 1-chi qator ketdi, 2-chi qator ketdi, oppa, 3-chi qator ketdi, 3-chi qator ketdi, yana 3-chi qator ketdi. Так, 6 коэффициент, 4-чи қатор кетти, яна 4-чи қатор, блин, яна 27 коэффициент шуна бўлиб қолди. Чиқиси йўқ, ҳозир кўрасизлар. Яна ўнг томондан бошлади. Йўқ, энди бўлмаса чап томондан. Агар бу бизнинг стратегиямиз ўжи билиб олган бўлса, озгина алдимиз буни. Холаган жойимиздан босиб беринг, тап, холаган жойидан босиб беринг, тап. 2 мартами шуна қилинглади ва албатта яна ўша ўнгдан чапдан бошлашингиз мумкин. Тап. Pul olaylikda, чтобы bu pul olmayapti demay, boshqa xayolga borib qolmasin. Yana bir bitta qilaylik, tap. Yo'q, endi mana ketdi, endi chapdan boshlaymiz endi. Bu strategiya bor narsa, bu o'zim ham shunaqa qilib o'ynab yutaman. Bu qaraylar, endi o'ng tomondan o'tamiz. Albatta, bitta chapdan o'taylikni, tap. Tap, oppa, ko'ryapsizlar o'zingizlar. Shu joyda olsam bo'ladi pulni. Agar 10 ming shu joyda tikkanlar, uje 6 koeffitsient bilan 67 ming ishlagan bo'lar. 4-chi qatorga o'tamiz desek, uje 4-chi qator parot qilib qoldi. Hech qisi yo'q, asta o'taylar. Joyi almashtirib tursanglar hech bilmaydi bu. Bu aldash strategiya yo'q. Yana bir ikkita aldab yuboramiz buni. Tak, tap. Opa, qaraylar hozir. Yana bir bitta aldab yuboraylik. Tap. Bo'ldi. Endi qaraylar chiqamiz. Yana endi o'yindan boshlaymiz. Tap. Ikkinchi qatorga ketdi, uchinchi qatorga o'tdik. Uchinchi qator ham yes, zo'r ketdi. Bismillah, 4-chi qator. Voy, yana 4-chi qatorda parvoz qilyapti. Ko'ryapsizlar, olmalar chishlangan, olmaga tushadigan bo'lsanglar yutqizasizlar. Ta'kidni o'ng tomondan ketdi. 1-chi qator, 2-chi qatorda parvoz bo'ldi. Bu bor narsa, hozir hozir sizlarga isbotlab beraman. 2-chi qator, 2-chi qator. Oppa.
birinchi qator ketdi, ikkinchi qator ketdi, ikkinchi qator ketdi, uchinchi qator ketdi, uchinchi qator parotib qoldi. Bir 15-20 martada o'xshamay turadi, keyin birdaniga o'xshib ketadi. 150 ming bilan 100 ming bilan boshlasanglar ham 10 martada o'xshamasa 16 ming so'm minus ketadi. 20 martada o'xshamasa 30 ming, 32 ming pulingiz ketadi. Uje bir 30 ming pulingiz ketgandan keyin bir yoqda 170 ming, 60 ming pulingiz qolgandan keyin uje birdaniga 500 minglik bo'lib olasizlar. Bu strategiyani aldash yo'li boshda sal rasxod qilasizlar. Qaranglar, ikkinchi qator ketdi. 3-chi qator, 3-chi qator, 3-chi qator. Opa, ko'rib turibsizlar mana. 4-chi qator, op, u Apple'ning yana 27 kayishin chiqdi, nimadir bo'layapti. Boya faqat 69-gacha chiqqanman. Tichapdan chap, chap, 2-chi qatorga, 3-chi, 3-chi qatorga ketdi. Opa, 3-chi qatorga ketdi. 4-chi qator. Ayt. Opa, nima bo'layapti? 4-chi qatorda chota bugun. 4-chi qatorda chota parot o'yinini boshlaymiz. Faqat 20-11 kayfda. 10 faqat 11 kayfda chota nimadir bo'layapti. 2-chi qator 2 ketdi, 3-chi qator. Tak, unda bitta chiqib kirib olamiz. Qaranglar, bitta chiqib kirib oldim. O'yinni yana boshqatdan boshlaymiz ham. Tak, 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 tak. Hozir men yoki deb yangi profil ochib boshqatdan pul to'ldirishim kerak, ya'ni bu yerdan pullarimni chiqarib yangi profilga pul solishim kerak. Yoki deb bir kunda bir marta bo'ladi bu narsa deb. Masalan, endi oddiy misol bir kunda bir 500-600 ming yomon emas-ku. Mushuma oboldim-da, balki o'shaning uchundir, adashmasam 20 ta bo'lib qoldi. Tak, tak, tak. Tak, davay. Strategiya bor narsa bu, strategiya bor, bor. 69 koeffitsiyentgacha chiqardim, men sizga chiqarib beraman hozir. Hozir chiqarib beraman sizlarga. Ko'ryapsizlar, mana 6-7 koeffitsiyentda ham pullarni olsam bo'lardi, olmayman, aytib sizlarga tepagacha chiqazib beray deb. Tak, chapdan boshlaymiz. Ikkinchi qator, ikkinchi qatorda yedi. Tak, tak, o'ngdan ikkinchi qator yes. Bu ikkinchi qatorda ham 2 koeffitsiyent bilan olsam bo'ladi, yo, olmayman, aytib. Mana ko'zingni ko'tar. Mana 6 koeffitsiyent. Mana 21 ming qilib pulim olsam bo'lardi, olmayman, aytib. Tak, 4-chi qator bilingan. 4-chi qator nima bo'lyapti o'zi? O'zingizlar ko'rdinglar, mana strategiya uchun 6 koeffitsiyentni amalladik. Mana 11 koeffitsiyentni ham amalladik. 4-chi qatori birinchisini bosdik. 4-chi qator ikkinchisi bilan ikkinchisida mana 27 koeffitsiyentdan oshira olmadim bu safar. Chota oshmayapti. Tak, tak, hozir to'xtab tursan, sambacha. Sambacha, ana qarang, 11 koeffitsiyentga keldik. Mana 11 koeffitsiyentga keldik, yutuq zo'rdik, to'g'rimi? Bir 5 tasdan ko'nglingizni tortganini bosinglar. Opa, ana qarang, 27-gacha. Endi 27-gacha chiqqandan keyin, agar mandaqa narsa bo'ladigan bo'lsa, sizlar mana shuni qilinglar. Ko'nglingizni tortganini qilinglar. Opa, ana ko'rdinglar, 89069 koeffitsiyentni ushadim uje. Tak, yana ko'nglingizni tortganini qilinglar. Agar mana shunaqa qaysidadir bir, masalan, oddiy misol, men hozir birdan uje bir koeffitsiyentdan uje 6 bilan 11 koeffitsiyentga chiqqandan keyin mana ko'ryapsizlar. Mana olmani ikkita tomonga qo'ydim. Chap qatori birinchisiga, o'ng qatori birinchisiga qo'ydim, to'g'rimi? Sizlarda ham mana shunaqa qaysi qatorda, masalan, 11-chi qatorida yoki 11-chi koeffitsiyent joyida sizlarni o'sha joyda yutqizib yuborsanglar, boshqacha bularni aldash yo'liga o'tishimiz kerak. Hozir men 89 mingga olmayman, atak olgan bo'lardim. Yana ko'nglim tortganini qilamiz. Tushundinglar, qarochi, yoki men tushuntira olmadimmi? Tushundinglar, qilamnisi. Qaysidadir, masalan, menda faqat 11 koeffitsiyent bilan 27 koeffitsiyentda meni aldayapti, tepaga chiqishimga yo'l bermayaptimi? Ko'nglingizni tortganini bosinglar. Ketdi yana. Ketdi, ketdi, taslim bo'lmaymiz. Ketdi, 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 qaranglar. Tap, tap, tap. 3-chi xato. Tap. Hozir chiqib olaylik-da. Yana hech qanaqa ko'ngil ketgan narsani qilamiz. Tap, tap. Hozir, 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 to'xtanglar, to'xtanglar, to'xtanglar. Men hozir birdaniga 500 ming so'm pulidan oldinglar deb pulga ega bo'laman, ya'ni 500 ming so'm pul olaman. Tak. Hop. Hop. Hop, ana 11 koeffitsiyentni biz aldayib turdim. Ko'nglimiz ketganini qilamiz. Hop. Bilin. Endi 27 koeffitsiyentga o'xshamay qoldi. Ataylab maslaki bu strategiyani o'rgatish uchun pullarni olmayman. Bo'lmasa atak o'zim olgan bo'lar edim. O'zim o'ynaganimda mana shunaqa pullarni olmayman. 27 11 larda olmayman, 69 larda, 27 larda olishga harakat qilaman. Chunki bu yerda sal minusga ham kirib ketmasimiz kerak. Sizlar ham azatga berilib ketmanglar. Maslaki hozir o'rgatish uchun mana shu narsaga qilyapman. Men o'zim agar g'alati his etaman, agar shuncha gapirdim, shuncha video oldim, sizlar uje like ham bosib bo'ldinglar. Agar mana shunaqa men parot qilib turib maslaki hozir o'sha 60 necha koeffitsiyentda eng tepasi 69 koeffitsiyentga va albatta 349 koeffitsiyentga chiqazib bermaganimgacha men hech qachon video kerak bo'lsa 1 soat bo'lib ketmaydi, men sizlarga uchun chiqazib beraman. Tak, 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 ikkinchi qator ketdi, uchinchi qator ketdi. Ah, blin. Hozir uje bizani 6 da, ko'pincha 11 da, 27 da aldayapti bizani. Ey, birodar, mana to'tingni ko'ta. Tak. O'ynam boshlaydim. Tak. Chota belgisi kelmayapti bu. Bacha, lekin strategiya bor narsa. Chak, tak, tak. Opa, qarang, 11 koeffitsiyentga keldik. 21 ming.
Yani 1600'dan başladım. Ko'ngil tortganini bilin, ko'ngil tortganini qilamiz demoqchi edim, bo'lmay qoldi. 3200. Eng g'alamnisi bizga 69 koeffitsient ham 3200 so'mmi, 69 ga ko'paytirsanglar yomon emas. Ta ketdi o'ng tomondan ketdi, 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 shu vay bilin, shu oldinglarda men neto bo'lib qolyapman, to'g'risini aytsam. Ko'pchilik o'ka Melbourne'dan ham boshqa bookmakerlardan ham o'rgating deganlar uchun mana shu videoni oldim. Kelinglar bo'lmasa boshqa strategiya ham qilamiz. Yana bitta strategiya bor, o'rgataman sizlar uchun. Birinchi qatori bitta, ikkinchi qatori ikkita, uchinchi qator uchinchi, to'rtinchi qator to'rtta. Tak, xolos ostiq deydi. Bitta-bittaga to'ramiz mana shunaqa 1 2 3 4. To'rtinchisida parvot qilyaptimi? Demak, sal o'zgartiramiz. Qarochi, olmalar bir-biridan uzoq bo'lib ketmasligi kerak. 1 2 3. To'rda parvot qildim. Bu yoqqa to'ri, bu yoqqa ulavoramiz. Olma bir-biridan uzoq bo'lib ketmasligi kerak. 5. Ha, 5 endi uzoq bo'lib qoldi, chunki olmalar bir-biridan uzoq bo'lmas kerak. Bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa. Tak, bu yoqqa bilmayman. 6-chi 6 koeffitsientda parvot bo'ldi. Sal parvotli qilib qo'ydik. Tak, olmalar bir-biridan uzoq ketmash kerak, bir-biriga ulangan bo'lish kerak olmalar. Tak, o'rtadan boshlaymiz. Undoq, tak, undoq. Ko'ringlar, uje 6 koeffitsientga keldik, 11 koeffitsientda ushaymiz deb, sen 11 ga ishonmading. Endi boyagini qilib ko'raylik, hech qanday tap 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 tipi aldab qo'ydingda. Uje bu olma o'yinini aldadi, endi biz u ish qilmaydi deb o'ylayapti hozir. Uchinchi qator ketdi. 11 koeffitsient bizni aldayotgandi. Opa, opa, o, 27 koeffitsient ushadi. Endi 69 ushashimiz kerak. Blin, ikkita chekkani bosmaymanmi-da? Sal pulimam minus bo'lib qoldi. Sizlarga video olaman deb. O'shaning uchun sizlar like bosmasanglar bo'lmaydi. Chunki men bu yerda 200 mingcha pulni minus qildim, sizlarga ko'rsataman deb. Lekin shu paytgacha 27 koeffitsientlarda pulimni qaytarib olsam bo'lardi. Ataylab 69 ga 359 koeffitsientga chiqasak deb sizlarga harakat qilib pulimni yetkazyapman. Bo'lmasa shu joyda videoni to'xtataman, chunki videoyimiz uzun bo'lib ketdi. Shu kommentariyada, ya'ni shu videoni kommentariyasida uje asablarim buzildi. Ikkinchi qismini oling. Strategiyangiz o'xshagan joyini imini qo'yib bering deganlar uchun ikkinchi qismini olaman. Faqat kam gapiraman, imni o'xshagan joyini sizlar uchun qo'yib beraman. Nima deysizlar? Ikkinchi qismini olishimni xohlasanglar kommentariyada yozinglar. Ikkinchi qismini oling, Asadbek aytsinglar. Ikkinchi qismini olaman, faqat unisi bir 5 minut, 6 minutlik bo'ladi. Ko'p gapirmayman, faqat strategiyaga o'xshagandan sizlarga noldan ko'rsatib beraman. Hech qanaqa odamlar Photoshop, Lahatron deb o'ylamasin. Prosta sizlar iltimos qilinglar, shunaqa video oldim, men sizlar uchun oldim. Bo'lmasa shu videoga like bosishni unutmanglar. Sizlar bilan Asadbek Abdumonov bo'ldi va albatta Melbettimi, Vonvinimi, qaysi o'yinlarni o'ynashimni xohlaysizlar? Hali Vonvin ham o'ynama, ko'p o'yinlarni o'ynamaganmiz. Milbitda ham xudolisi ko'p o'yinlarni o'ynab ko'ramiz. Bo'lmasa sizlar bilan xayrlashamiz. Sizlar bilan Asadbek Abdumonov bo'ldi. Shu videoga like bosishni unutmanglar. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar. Xayr sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ey, to'xtanglar, ichkida xayrlashing. Xayr sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlar bilan robot Asadbek. JTS qilmaganmi? Bo'pti. Sog' bo'linglar. Yaxshi tomoninglar.